Tom yopayotganda bu tomlarga sim tortish kerak. Sim tortayotganda qanaqa tortiladi? Strapni hop stoykalari qo'shib, nomos tagidan to'singa tortib qo'yiladi. Bu yoq tarafda dimovkalarni qo'yamiz. Dimovkalarimiz oraluv masofasi 35 sm dan bo'lyapti. Mana dimovkalar qo'yilyapti. O'rtadan shatrang tunka yuradi. Tunkani tagiga mana narigi tomga o'xshab, bo'lgan joyiga tagiga mana bunaqa qilib zich qilib qotirish kerak rekani. Suv ketayotganda bunda sakrab o'ynab suv o'tib ketmaydigan bo'ladi, xudo xohlasa o'shanda. Ishimiz sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, bitta like bosib qo'shilib qo'yasizlar bizga. Xudo xohlasa qurilishlarda kerakli joylarni qo'yib turamiz.